Ana beri hozir bitta реальный o'yin ketyapti, aka, qarang. Tog'am bitta o'yinni boshladilar. Shuni hozir sekretini topish kerak, qarang. Ana tog'am, ana kartani qo'shyaptilar misol. Qo'shyapman. Ana. Ana. Ana shu qayerda? Ana shu qayerda? Ana. Sartaroshxonaga ko'rgansiz. Ana qo'shdilar. 50 nechta qart tashlaylar. Ana. Ha. Jalol, san o'yna. Ha. Ha, shuni. Xohlasa, qancha xohlasanglar. Manga ikki g'isht to'g'ri. Qarama o'zing, manga ikki g'isht kerak. Ha, uloq qolibdi. Ana shu ikki g'isht bo'lishi kerakda, Qancha qo'ying. bo'libdi? Ikki g'ish. Manga valet chillikni to'g'ri. Ha, yaxshi. Ana shu. Ana shu. Ana endi man o'zim o'qtarib topaman tuz g'ishtni. Xo'sh. Nimalar edi? Valetchilik. Tuz g'isht, Tuz g'ish, ikki g'isht. Ikki g'ish. Shunday edimi? Ha. Ana. Sirini ayting, tog'ajon. Ilohiy.